Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, House obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Xullas, bugun Gentra'ni salonini chiroyli свет etib taxlab berganmiz. Lacoste yashil rang, обшивка кожа lari и ондополик lari, ондополик larini ham e'tibor etinglar. Buni чётко kiygizilgan, yechira chiqqaman, ham lilolim, ham полик vazifasini ikkisini bir bajaradi. Durishini qaranglar, чётко etib giyizib, xo'shroy etib berganmiz. Keyin yashil чехол larini giyizib berganmiz. Обшивка кожа lari bilan dim xo'shroy tushgan, qaranglar. Кожа si yaxshi qilingan чехол imiz ham, и rul чехол larini ham yashil rangda etib berganmiz. Keyin qaranglar turishlarini. Keyin rullarına кнопка larini qo'yib berdik. Bilasizlar, bu birinchi pozitsiyada rulida кнопка bo'lmaydi. Кнопка larini qo'yib, imbellarini ham qoraytirib berganmiz. Ондополик larini ham turishi eldilarini yine hamma yerini yopib, ham lilolim ham полик o'rnida turadi. Bu video qaranglar yine, ko'rding ha? Чётко вид berib turibdi. Eldini любой birov eshikni ochib turib minajak vaqtida bir havas etsa, havas etki deyinda, настроение ko'taradigan свет ina. Ондополик lar ham мощный etib установка etib berganmiz. Чехол ham кожа si qalin кожа dan, yaxshi кожа dan ishlangan yostiqchalari bilan чётко etib taxlab berdik. Xo'p, bunday свет desanglar shunday, boshqa свет desanglar boshqa свет, любой свет ni xo'shroy etib taxlab beramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, sizlar bir лайк bosib, tanish bilishlarga tashlab berasizlar. Shunday agar sizlardan masalan лайк bo'lsa, bu yon bu yana tashlab tursanglar, biza harakat etib yangilik kirgizib boraveramizda. Xudo xohlasa yurtimizga xo'shroy narsalarni ko'paytirsak, ertang kim yaxshi niyat etib qilgan bo'lsa, shu o'zini mashinani ham shunday etib xo'shroy etib taxlab beramiz, og'alar. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, House kelaverasizlar. Hammaga rahmat. Soch takilkarlar bo'lyapti. Sal o'sdi lekin.